Mana bolalar, o'zlaring aytgandilaring, mikrofon yetganimda aytdim. Qishma o'ynaymiz dedim, manaka o'ynayapman. Ofirin brizi o'ynayapti. Hozir kirib ko'rsaman kim kimim bor. Ronaldo, Ronaldo, Keyin bor, Martinez, Guler, Valverde, Gullit, Puyol, Casemiro, Donnarumma, Timber bor. Hozir bolalar qo'yaydi. Chiqib ketgan, chiqib ketgan. Bo'ldi bolalar, hammasi joy-joyida. Hayo, men yana o'sha Tohir. Manaki oshnam Tohir. Hut qiladi o'zicha. Hech narsa qilolmaysan deb. Isib ketgan anaqa. Bir o'ynayapti-ku. Hozir 118 qo'ygan bo'ldi. Yetar. Keyin 113, 113. Arda Gülerni olib kelasangiz nima bo'ladi ekan? Arda Güler. Zaminaga yana bir ikkita kishilarni qo'y. Bot o'yinchilarni qo'yaman. Nima zo'r bo'ladi. Saviyasi. Haqiqiy. Bitta o'zi o'ynadi, bitta kumush sotib ol. Kumush sotib ol. Ha. Hozir o'ynayapmiz. Bot bilan tushdim. Bot Real Madridga, Real Madrid. Rasmni ko'rlaringni baxshi rasm. Real Madridga, Real Madrid. Kim yutadi? Albatta men. Конечно senda. Chunki meni ovoram Brizi o'ynayapti. 12 12.95 bo'lishi mumkin. Men 92 deb o'ylayman. Men o'ylayman 95. 92 menimcha. Qani ko'raylikchi. Ye, kim bu, kim bu? Ha, sen Brizi. Bu men Brizi o'ynayapti. 95. Ye, 106. 106. Mendan kichkina ekan, 115. O'chirib tashlagan o'ynamaydi. Men kuchaytirib berganman shuni. O'chirganman. O'chirib tashlaganman men. Asam chiqdi, qo'zg'at asamni. Jo'natib ketdi, kuchaytirib. O'zi kuchaymaydi. Kuchaytirolmaydi. Shunda boshqa kishilar da kuchaytirishdi. Ha, gol, ketdi gol, qarang. Ketdi. Mana Gol. Gullit 1-0 hozircha. 5-minutida. So'qdi. 5-minut. 5-minutda qo'shib tashladi gollar. O 5-0 bo'lsa kerak. Kommentariyaga yozib qo'ying, nechi bo'lar ekan deb o'ylaysizlar. Tez yozib qo'ying. Yaxshi. Google. Google. Qara Messi, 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 Messi. Gulli taylab berdi. Ronaldinho. Ronaldinho emas, Ronaldo. Ronaldo Messi. O, kim? Pas tashladi. Baba qaranglar, gol, gol ketdi, qaranglar, gol. Gol edi. Pas. Gol, qaranglar. Ye. Nima qilyapti bular? Asamni qo'zg'atdi. Gol, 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 gol. Ronaldo, o gol, Ronaldo, su, Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Su. Ye? 19 qilib qo'ygan. Ya bilak. O'zgartir raqamni. Men 7 qilgandim. Menimcha. Shirin xush keling. Ronaldo. Yana ikkita gol Ronaldo. Gol Ronaldo. Bitta golni esa Gullit urdi. Kimdir 19 qilib qo'ygan, men 7 qilgandim. Ronaldo. Kimdirga yetishmaydi. Arda Güler'de bugun oldim. Messi'ni xohlaganim yo'q, Modric'ni xohlaganim yo'q, Valverdeni olganman. Mening ham menda 111 yo'q. Keyin urdi. Menda Bellingham 111lik. Messi sotursammikan deb qo'ydim menda. Ha? Yo'q, hech narsa. Hazillashdim, Bellinghamni sotmayman. Bellingham Realda o'ynaydi. Bellingham sotib kelganga Bellingham olsa bo'lmaydimi? Pul yetmaydi baribir. Qarang, gol ketdi. 4-3. 3 edi-da. Bitta golni yana kim urdi? Keyin. Keyin. Keyin, keyin, keyin. Keyin. Откат tashlaymiz, tashlamayapti. Nimaga ber? O, Malakay. O'zbekiston. O'zbek. Ye, offside. Offside. Ya o'zingga ochang, offside'ingga. Sen olasan. Ular. Varda ushlaydi. Ha, gol uradi, qarang. Desam, Endi ikkinchi taym tugadi, birinchi taym Birinchi tugadi. Taym tugadi. 4-0. 4-0, atiga 4-0. 5 dan o'tib ketar menimcha. Nechida bo'ldi deyman, nechta gol uradi deb o'ylaysiz? Men o'ylagimga 10 ta yoki 5 ta. Ya offside bolalar, e. Yana offside ne bu? Sotilgan sotqinlar, sotiluvchi sotqinlar. Sotilgan bo'lsa ham borki, lekin siz o'tib ketasiz. Pas Cristiano, Cristiano Urdi, urdi, urdi. Gol, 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 gol. 5-0. Aytdim, 5-0 bo'ladi dedim. 7-0 bo'ladi. 7-0. Men boshimga eng ko'p urgan goling nechta? 12. 5 ta. Qaranglar, gol. Yana bitta Ronaldo goli. Qara, pushka. Gol. Ye! Endi gol. Ye! Endi gol. Evet. Endi qoldi. 9 gol. Qarang, ketdi, ketdi. Gol qarang, mana shu yerdan gol. Ye bular. Yuventus bolalar o'yinchilik bu. Baribir bitta gol ursa ham mayli. Baribir o'zgarishni yutamiz. Qarang, ya bola. 9 gol. 8 gol. Gol, gol, gol. Baqirma. Qayoqqa? Men bormayman. Jim bo'lib turing. Telefonchi. Gollar. Martinez. Martinez. Martinez albatta chishadi. Albatta chichgandan keyin chichib qo'yadi. Gollar. FIFA o'z nihoyatiga yetmoqchi. Biz chunki ketyapmiz-da. Hammaga xayr bolalar. Xola kelgandan keyin Minecraftning ikkinchi qismini, FIFAni ham ikkinchi qismini chiqaramiz. Hammaga xayr.